Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda 88 talik Toreximizni yevro gulini обзор qilib o'tamiz. Обзор imizni boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga комментария, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. 84 talik Torexni обзор qilib o'tganimizda ko'pchilik choynak yo'q ekan deb, choynagi bordan qilinglar deyishgan uchun 88 talik Torex chiqartirdik. 88 talikda ikkita choynagi bo'ladi. Обзор ni boshlaymiz. Qani, bismillah. Xo'p, birinchi qaymoq piyolasini ko'rishlar mumkin. Qaymoq piyolasi набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Xo'p, bu yerda piyolasi ham 12 dona bo'ladi, ko'rishlar mumkin. Xo'p, undan keyingisi kosasi. Kosasini ham ko'rishlar mumkin. Firmasi Finiza. Kosasi mana, kosasi ham 12 ta bo'ladi. Salatnissasi ko'rishlar mumkin, 6 dona bo'ladi. Va choynagini ham ko'rishlar mumkin. Choynagi 2 dona bo'ladi набор ni ichida. Xo'p, 6li tarelkasi ko'rishlar mumkin. Judayam chiroyli. Judayam ajoyib chiqqan. Набор ni ichida 12 dona bo'ladi. 7li tarelkasi. Bu ham ajoyib chiroyli chiqqan, ko'rishlar mumkin. 7li tarelkasi набор ni ichida 12 dona bo'ladi. To'rtburchak kvadrat tarelkasi. Adashmasam bu набор ni ichida 6 dona chiqadi. Xo'p, bu yerda oval nissasi 6 dona chiqadi adashmasam набор ni ichida. Ko'rishlar mumkin. Guli ham chiroyli, yevro gul deydi. Xo'p, juda ham chiroyli. Juda ham ajoyib gul. Va osh tarelkasi. Osh tarelkasi 6 dona chiqadi набор ichida. Sarg'ayib ketmaydi. Issiq choy yoki qaynoq ovqat kuyilganda yorilib, chachrab boshqa bo'lib ketmaydi. Sifatiga garantiya beriladi. 84 talik Torexlarimiz, 88 taliklariga ham, hammasiga do'konimizga kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Bizni like va kanalimizga подписка bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundan yangiliklarimiz hali oldinda, Xudo xolasa hammasini sizlarga обзор qilib o'tamiz. Chinnimizga yangilik kelgan, chinnimizga yangilik yetib kelgan. Xudo xolasa yangilikni ham обзор qilib beramiz. Uning uchun kommentariyaga yangi chinni набор imizni обзор qilishimizni xohlaganlar kommentariyaga ha so'zini qoldirishlaring yoki bir raqamni qoldirishlaring, shuni o'zi yetadi. Videomiz 100 ta like yig'ish kerak shu videomiz. Bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. 88 talik Toreximizni narxini 650 ming qilib beramiz. Donaga ham, оптом ga ham bir xil. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umiddamiz.